Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi konteyner materialidan bo'lgan bir sikatli navesimiz tayyor bo'ldi. Bu joyimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 27 ga 7,5 metr joy bo'ldi. Bir sikatli bo'ldi. Ustun sarroblari bozor profildan ko'rishlaringiz mumkin. Firmamiz orasi 1.25 dan. Unda rekamiz orasiga keladigan bo'lsak, 65 santimetrdan. Katta-katta здания lar, molxonalar, qo'riqxona, fabrika tomlari, skladlar tomlarini yopib berish xizmatlarimiz mavjud. Xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Materialga keladigan bo'lsak, sifatli va arzon narxlarda qilib beramiz. Kimda shunaqa здания lar, tomlar bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 170 mingdan 300 ming so'mgacha bo'lyapti. Joyiga qarab hisoblab beramiz.